Ay Bruce Lee. Mam sen hiç canma kalesan bolam. Siz o musun? Çünkü sen kakas mısın? Ay tani sen mi kızım? Mama Bruce Lee'ni şakırttı mı bu? İnce şok bol eken sana. Aptiyon kursunu sana. Ay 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 dur. What bolam? Bolam. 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 Bolam bolam eba. Bolam. I am Onajon. My name is Sumin. Sumin. Oh Sumin. My name is Kai Nona. Kai Nona. Yes. Yes. Good. Oh yeah. Aptiyon kursun. Ge kolin apkoy. Bye. Sağ ol ge. Tuzum sen? Ciddi eken sen. Bolam bolam adam korktu. Mana qaytibamiz. Samolyot ko'tiribamiz. Qaylaysizlar? Tuzumsizlar? Bu safar choy poy kofe pofe beringlar. Berasizlarmi? Mayli, hop. Voy o'tgan safar chapillab qoldim chang qo'rib. Qaylaysiz, bolam? Yaxshi o'tiribsizmi? Siz hech kimga qo'shilmay yuraverar ekansiz bir chetlarda. Aqlli bola ekansiz, baraka toping. Qani, joy o'zani topamiz endi qidirib. Ay, qaylaysizlar? Ay. Men nida o'rni qarisam bolam. Men boshiga nima kiyib ketganman bola. Ana unisi balon pulga cho'g'irma sotib olibdi mana. Bo'lmaganda mana shu 5 millionga sotgan deb turistlarga cho'g'irmani. Bechora bolam, 5 million puling ketdi. Etmaysanmi qo'yimni so'yib, senga cho'g'irma qilib beradim. Mana qara bolam isming nima edi? Kamron. Kamron. Mana qara bir lazik pastga yetib ketgan bolam, bir odam zerikib ketdi-yu. Et, ashula bilasanmi? Yetimda. Uyalma boshla, ha. Sufay burjini. Hey! Mayr quran varsan. Hey! Qaysi sada burjini. Chapi chalmislami? Olsan. Ha! Qaysi tana olsun. Na bay tatarsan. Qaysi chaman sarnin alay gülersen. Hey! Söyle bana sanama kimni sevar yarsan. Ala göz boy boy. Hey! Kara göz boy boy. Ha bola, oyna oyna. Turmalalle oyna. Ha. What do you think about this song? Good? Jaxshi. Jaxshimi? Baraka topmay. Zerikmagin deyapman-da, zerikmi ketgan. O'zbekiston haqida yaxshi gaplar gapirgin borib davlatingga, hammi? Okay? Bol. Sen okay deb turib nima desam bolam, hop. Chunki men noto'g'ri gapirmayman. Voy turishing ham shirin bola ekan, sen aytib ko'rgin. Davom et bolam, bo'l. Lazil azatdagini. Sen. Oyna bezat. Ha. Ya qaçı, ya qaçı qay. Ya qaçı, ha. Arçıma birden bir. Hey. Aha, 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 hey. Aha, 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 işte. Aha, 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 hey. Ha. Yana bağ mı? Devam et, oy, mazak vattı bunu. What? Yetmesin ama oy, burada kem bu. Ha. Dağdı tamam halakçı. Bugün bakar yarım. Oyma bırakacağım. Oyna kızım oyna ha. Oyna sana mı? Oyna bolam dans. Ha dans. Ala kız bay bay bay. Ala kız bay bay. Çapay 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 çal bolam çal. Bala da çal. Ben yanımda geçe seriz niye kendi tabak aldım. Nimi bu humre yadı. Sağ ol Larry. You are welcome. Sağ ol. Vay bolam şu teyem sanku. Hay bolam. Hay. Hello. Tuzumsan? Voy yana ko'rdim seni. Oyog'im tegidan chiqmasdan, ha? Oxiri shu bolam bechara. Voy xolajon, jonimga ham tegdi. Sizdan o'lib qutilamanmi deb shu samolyotdan o'zini tashlab yormasa bo'ldi. Voy yana uvaliga qolib ketmay. You are handsome boy. Are you kelishgan too? Kelishgan. Kelishgan, kelishgan. We can translate this handsome. Kelishgan handsome. Yes. Yeah, yeah, yeah. Yes. Oh, so, okay. Yeah. Ah, oh, rasmi chat. Yeah. Ne, turje yazan tush? Yeah, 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 yeah. Kelishgan, kelishgan. Kelishgan, kelishgan. Sen kelishgan. Thank you. Xotin top bo'ldi, ha? Yes, yes. What's your name? I am a blogger. Blogger. Ah. Yes. I am an actress. You can see my performance on YouTube. Oh, really? And on my Instagram. Oh. Yes. And she is my daughter-in-law. Oh. Yes. Dinoms. Oh. Madassan. Oh, oh, durar ekan bular. Omadlaringni bersin. Good luck, bolam, good luck.
Okay. Bye bye. Take care, hamme. Rahmat. Ah, o, ah, rahmat diye. Juda rahmat. Juda rahmat. Sağ bo'lgin. Shukr, shukr. Sağ bo'lgin. Kine bo'lib turishibdi. Where are you from? Japan. Ah, Japan. Yeah. Japan. Good. Oh, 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 oh. Shoh bo'miket. Aptin qurgur. Ah, what is your name? Dafi. Dafi? Yeah. What do you think about my country? Too beautiful. Beautiful. Kelishigan. Pahta qo'yma. No negative. No negative. Ah, that's good. Ha. Yura yuribsiz bo'ldi. Ey, mana turqun qurganlar bilan gaplashyapman-da. Qotib qo'ydim sizni. Ah, chiroyli bo'ldi ekan. Mana g'ibatimni qo'y, o'zbekcha gapir. Ha, olveringmi? Ha, bo'ldi, olveraman, olveraman. Ha, ha. Hey, hi, hi. How are you? Hi. My name is What? What's your name? My name is Sasuke. Sasuk? Sasuke. Sasuke ekan. O'l. Sasuk deb eshitdim-man. Voy, afti qursin. Kelishgangina bola ekansan. Are you? Kelishgan very handsome. Ey, ey balam, eshit. Handsome, handsome. O'rtoqlar tuzomisizlar? Oh, hello. Hello. No. Oh, hello. How are you? Are you fine? Where are you from? France. France. Bonjour. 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 What was that? Magnifique. Ah, that's good. Wonderful. Are you traveling here? Can you speak English? Yeah. Bob, then do all I'm. Hotan potan ulgan shikli. Toktami mangi koza lai trawatka. Boy mana ka. Boy mana boy say Paul the boy. What is your name? Prazucha dosmi ne mana mana digani ida. Jean. Jean. Without phone. Ah, phone. Oh, okay, okay. You take photo. Kelin qarab turman bu. Erkinjon onasiga olar ekan. Ay kelin, Erkinjon onasiga olar ekan. Ol. Shu Koreyani bolalariga jima hayron qolaman deb ular qizlarga o'xshaydi ya, jan nozik bo'ladi ya. Turishini qara bularni. Jan nozik. Hay, tuzumsizlar. Ay. Men shu hozir endi kelinimni ichan qalaga olib ketmanman deb. Oyjon aylantirib keling. Rahmat oyjon. Sizdagi oyjon qayerdan topaman? Voy oyjonim. Voy, paxta qo'ymang. Yo, paxta emas, rostdan oyjon. Kim ichan qaraga olib kiradi, qaynonasi? Mande u. Voy oyjon. Qadrimga yeting. Yetaman. Nima olib kerak sizga? Ro'mol beraymi? Chiroyli gulli ro'mol beraman, ha? Mayli, mayli, shunaqa qiling, kelin. Endi olib keldim deng, nima qiling endi, baribir. Yaxshi ko'raman men kichkina kelinimni. Voy oyjonim. Oyjon deb joningni oladi bu atting qurgurlar. Yuring, tezroq yuring kelin. Ko'ringlar istoriyalarni hozir qiziq-qiziq videolar qo'yaman. Do'stlar, tez kunda o'rtog'im Ayla bilan birgalikda yana ijodiy bir ish boshladik. Buni Aylaning profilida ko'rib borasizlar, xudo xohlasa. Zorvayn bo'ladi degan umiddaman. Kuzatishda davom etinglar. Hoshimjon, men ham sizni birinchi ko'rganimda shunaqa ham yaxshi ko'rib qolganman. Shunaqa ham sevganman. Qaniydi mana shu takoy krasavchik bola man deb bir qizni sevib qolsa deb rosa ham. Xonzodichka, assalom jonim sinim, qo'tqon rahmat. Ishonsangiz, hozir direktim. Faqat sizni qo'ygan storiyangizdan to'lib ketdi. O'zib bilan odamlar mazza qilib jo'natib yuboribdi. Rahmat sizga, qo't. Ay. Registonga keldim de shu desanglar. Hoja odamga yoqadigan havo bo'ldi. Odam je ko'p. Jamanga alat qarashyapti, bular tova qildim. A bo'ldi, o'chiringdi bolam. Ay. Voyapting qurg'ur. Bitib olmam ularni. Nima qilib o'tiribdi bu? O'zbekmi bu? Rusmi bu? Lagi bo'lurat. O'zbek bo'lsa hozir go'shini titardim. Ha, isming nima sani? What is your name? My name Klaus. Klaus? Yeah. Nima ish qilasan, Klaus jon? What's your job? My job? Oh, I'm old man, not mobile. Apa shu qo'yapti buningga? Not
more working. I'm old man. Old man? Ah, that's good. 84. What do you think about Registan? Nice. Buldum, fakat nice mi? That is my second place. Huh? Do you have wife? Yeah. And many girlfriends. Girlfriend? What come did? Why acting good? I have husband. Ah, do you? Oh, then we have a problem. Yes, very problem. Terrible. Şapaktan beri oramaz. So terrible. Vay jak, çok otdu bu menga. Vay jak, şok ekan bu. Abdin qurgur, bechir xotiniga ham qiyin bu. Xiyonat qilib o'ldirib yuborgan bu xotinini. Yes, yes. You have children? Yes, I have children. Mana childrenlarim, mana. Ay. This I think is your friends. No. They are my children. No. This is my big children. This is my second children. Childrenlarim ko'p. She are too old, you are young. Mana qarasan, har yurgan childrening ko'p bo'lsa kerak-a. Har yurgan joyinda children ekib ketsang kerak-a. Nee. He's a very perfect gentleman. Ah, gentleman, o'z bilinib turibdi aptidan. Jasiyuq ekan, ademmi bu? Ah, bola? He is your father? No. Kim unda? Kulishini qaranglar. Voy o'zim o'rgilay. Bu atek oldimizga kelib o'tirdi, bildingizmi? Ha? Atek kelib o'tirdi bu. Ha, mayli, joning sog' bo'lsin. Qachon dab bo'lasan? Qachon ketasan? When you come back your country? In the end of the month. Ha? 28, 29. Ha, shu kimdir ilintirib ketdi desam. I stay 4 weeks in Germany and then I stay in the winter time in Thailand. Ha. Siz davlat kezakansan. O'zi yaxshi odam ekansan. 6 months in Thailand and 6 months in other parts of the world. Na, siz Mahmudan ekansan lekin, uncha maqtanasan. Desa maqtanchoq ekan bu. Xotining o'lmaganmi? Your wife. Yeah. Nasmi? Alive? She stay in Germany always. I go around in the world. Oh, nimaga alohida yurasan? Yeah, deydi aptim qo'lgur. Voy, mana bunga o'zbekcha o'rgatib beraman, siz qarab turinglar. Shunaqa, yaxshi, tuzu. Ketvada. Ha, your group? Yes. Ketvada your group. Nima qilasan? O'tirasanmi? Dab bo'l bari endi. Du musst Deutsch reden oder Englisch? What? Uzbekisch ist nicht verstehen. Ja, Uzbek language is not difficult. Not difficult. Nima desam? Okay, ha, deb turavergan. When I speak with Google here. With the Google translator. Google translate? Yeah. I was 10 days ago I was with a girlfriend from Japan with my mobile home around. Do you have girlfriend? Yeah. Stop it. O'zi yo'g'ingdan buyog'ing yaqin bo'lib turibdi. Girlfriendga bormi? One in Thailand and one in Japan. Italiyada ham bormi? Japanda ham bormi? Sog' bo'lgin, sog' bo'l. Bo'pti, mayli. Sho'xlik qilmagin. Bye. Abting qursin, mayli, bye. Va abting qursinni translate ham topamaysan lekin. Kampir yomon ekan. O'ramoqchi edi. Evlomad. O'ramoqchi edi, evlomad. Hi, bolam. What is your name? Name is Gilbert. What? Zimbabwe. Gilbert. Gilbert? Yeah. Where are you from, Gilbert John, bolam? From Zimbabwe. Oh, repeat, please. From Zimbabwe. Good. Good, bolam. Why are you doing this? Rahmat, sağ ol bugün. Bo'pti. Quyoshda kamroq yur, bolam. Why are you doing this? Where are you from? My from Ashkent, bolam. I'm from anu taqachidan bolam, taqachidan. Bo'pti bolam, men o'zingni ehtiyot qilgansan, seni ko'rsatmanib komandandan qoldim. Bye. See you. Mana bular hozir Xorazmning milliy taomi shivit oshi degan ovqat yishyapti. Ha, o'rtoq? Voy, yomon zo'r ekan lekin. Kelin. Garingmisiz? Choy bermaysizmi, bolam? Ha, o'zim o'rgilay.
Çay beryapti. Sen to'ldir bir qo'ying. Sen dehqonchasiga bir xo'plasi tugab qolibdi. Ay, bismillah. Vay vay, imillami tez-tez yurgan bolam. Dobro utro. Dobro utro, yaxshimisan qizim? Dobro utro. Kofe, kofe, choy poy berasanmi bolam tag'in? Ay, mami, icha imilladi deyman bular. Manimchani Indoneziyami, bir Vietnamdan kelganmi, tag'in bilmayman bularni. Uf. Joyim bo'lib qatta endi mana. 22. Okay. O'chira vazini. Ha, yur. Diego xonim qochib turingsiz. Bula hamas yaxshi ko'radi, o'zda yaxshi ko'rsan jinnisi bo'ladi. Assalomu alaykum Murod aka. Oke tinchmisiz? Charchmayapsizmi? Ha, oke telefonlarimni ko'tarmayapsiz. Telegramlardan cho'ngilarga tiqib tashagansiz, oke. Naqa bo'lmaydi, oke erkak. 15 kunda qaytaraman deb olgansiz, 3 oy bo'lib ketdi. Yoki tushuntiring. Kim mana mana shunaqa pallashini, hozir qilib bera olmayman pulingni. To'g'ri tushuntirasan desangiz, oke. Erkakimiz-a, uchunamiz. Naqa bo'lmaydi, endi oke. Menga ham zarur bo'yapti. Boshlab qo'ygan ishlarim bor, oke. Hali ham bermayapti mana Murod Sassu pulingni, a? Oyi, kiring boring ichkariga. Men pulni shunaqa sug'urib olaman bu eshak quloqda. O'zim hal qilaman, oyi, aralashmang, kiring deyapman. Hali shoshmay tursin. Bo'pti, oke, qaruvchi, tezlashtirib yuboring, oke, 3 kun surug, oke. Ke xabalash yurmaylu. Oyi, nima erkinashiga aralashaverasiz? Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Men sizlarga ozib narsani aytmoqchiman. 2-3 yil oldin men bunaqa mashhur odammasdim. Lekin o'sha paytlar meni dildan yaxshi ko'rib, meni borimcha qabul qilib, men bilan qadrdon deb gaplashadigan insonlarni men hech qachon unutmayman. Meni mana shu yuragimda qolib ketadi. Bir yaqin insonimiz bor edi. Ular Chorsida, bozor ichida, osh markazida ishlashardi. Ayollari bilan, kenayim bilan. Har borganimda shunaqa kutib olardilarki, bo'lmasa men hech qanaqa bir manfaat kutishmasdi mendan. Oddiy bir xonzoda edim, tamam. Shunaqa bag'ri keng, kichkinagina stolovisi bo'lsa ham, bilmadim, shunaqa beg'ubor, mehmondo'st, shunaqa edi-da. Va mana oradan vaqtlar o'tib, hozirsa Kelesga ko'chib ketishgan, joyini o'zgartirishgan. Men tez-tez kelib turaman bu yoqqa. Leylo sizlarga ko'rsataman shu Alisher ekanim. Mana shu odam. Alisher aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Qanaqasizlar? Charchamayapsizmi? Zo'r, zo'r. Vaziyat yaxshimi? Ha, yaxshi. Oshga. O'sha oshlaringizga. O'sha osh. Menga har doimgi desamsiz. Rizo bo'lsin. Bilmayman, men dam olaman bu yerga kelsam. Hamma narsam, ishim, hamma narsa esimdan chiqib ketadi. Kelesi qatida, Alisher.
blogger kelinim. Bo'ldimi Hoshim aka? Ha, bo'ldi. Bostingizmi? Gapirur. Kechuv olmayin, byurodan oling. Nima farqi bor, komosh gapirurmaysanmi? Farqi bor, blogerman, odamlar gapiradi, negativ yozishadi. Bostim gapir. Anaqa, oyjon, shunda reklamamni ovoli, pul berganda. Keyin mashaqqatlardan sizga pishir beraman, xo'p? Yo, mayli, mayli, kutib turaman, olavering. Qoranam ochib ketdi. Bostingizmi? Assalomu alaykum, mani kuzatuvchilarim. Menga hozir pul. Oy, adashib ketdim. Puh, boshqatdan oling, Hoshim aka. Assalomu alaykum, mani kuzatuvchilarim. Menga hozir pul fabrika mahsulotlaridan. Mana shunaqa nima edi? Makilli urmang-a. Atiq qilmayapman-ku, Hoshim aka, gapim esimdan chiqib qolibdi. O'zi siz maktab zo'rg'i bitirgansiz-ku? To'rtta so'z evlab gapiramaysiz. Tamam, reklamalar. Bo'pti, bosing. Sen oldin normalni tayyorlab ol. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim. Bu vaqtlar nimasiz? Bu dunyoga. Bo'ldi, tayyorman, qani ketdik. Assalomu alaykum kuzatuvchilarim. Mana bu ovqatlarini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Yo, qo'pol gapirvordimi? Ha, bo'lmadi, yemada. Hey, zig'ording, komosh. Gapirsang normalni gapir, bor, yomon nerim o'ynayapsan. Nima, baqirasiz? Do'laysiz, ovozsiz-ku. Hay, bugun ovqat yeymizmi o'zi? Ha, bu qorin do'mbira chalvardi-yu. Yana azgina oyjon, men o'zim sizga pishirib beraman shularni, oyjon. Ey, abding qursin. Hurmatli kuzatuvchilarim, bugun menga Bintu Umardan yarim tayyor ovqatlar keldi. Kelinglar, sizlarga Bintu Umarni obzor qilib beraman. Qizlajonlar, Bintu Umar kitchenda shaxsan gulchehrapamni o'zlari, o'quvchilariga salatlardan tortib ovqatlargacha, hatto pol fabrika mahsulotlarini birma-bir o'rgatib boradilar. Ko'rib turganingizdek, siz yarim tayyor mahsulotlarini 3 oy mobaynida bemalol muzlatkichda saqlasangiz bo'ladi. Hozirda Bintu Umar kitchenda kuz fasli kelgani uchun o'quv kursiga 10% chegirma e'lon qilingan. Undan tashqari pol fabrika mahsulotlarini qanday tayyorlash hamda biznesni qanday boshlash sirlarini ham birma-bir o'rgatib borishadi. Ana, montajim ham tugadi. Voy oyjon, ovqat pishirdingizmi? A, o'zim pishirib beraman dedim-ku. Ha, siz reklamangizni kutib och qolib ketdingmi? Ey, bloger bo'lgan. Hay bolam, yura qatingmiz. Buningni kusiy och qolib ketamiz. Ey, pul olsin, ha, pul olsin. Shu pulni? Ha? Ayyo, hech narsa. Uy ro'zog'ori yop kirmanman-ku, ana konda. Baribir reklamam zo'r chiqdi. Blogger kelinim. Bo'ldimi Hoshim aka? Ha, bo'ldi. Bostingizmi? Gapirur. Kechuv olmayin, byurodan oling. Nima farqi bor, komosh gapirurmaysanmi? Farqi bor, blogerman, odamlar gapiradi, negativ yozishadi. Bostim gapir. Anaqa, oyjon, shunda reklamamni ovoli, pul berganda. Keyin mashaqqatlardan sizga pishir beraman, xo'p? Yo, mayli, mayli, kutib turaman, olavering. Qoranam ochib ketdi. Bostingizmi? Assalomu alaykum, mani kuzatuvchilarim. Menga hozir pul. Oy, adashib ketdim. Puh, boshqatdan oling, Hoshim aka. Assalomu alaykum, mani kuzatuvchilarim. Menga hozir pul fabrika mahsulotlaridan. Mana shunaqa nima edi? Makilli urmang-a. Atiq qilmayapman-ku, Hoshim aka, gapim esimdan chiqib qolibdi. O'zi siz maktab zo'rg'i bitirgansiz-ku? To'rtta so'z evlab gapiramaysiz. Tamam, reklamalar. Bo'pti, bosing. Sen oldin normalni tayyorlab ol. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim. Bu vaqtlar nimasiz? Bu dunyoga. Bo'ldi, tayyorman, qani ketdik. Assalomu alaykum kuzatuvchilarim. Mana bu ovqatlarini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Yo, qo'pol gapirvordimi? Ha, bo'lmadi, yemada. Hey, zig'ording, komosh. Gapirsang normalni gapir, bor, yomon nerim o'ynayapsan. Nima, baqirasiz? Do'laysiz, ovozsiz-ku. Hay, bugun ovqat yeymizmi o'zi? Ha, bu qorin do'mbira chalvardi-yu. Yana azgina oyjon, men o'zim sizga pishirib beraman shularni, oyjon. Ey, abding qursin. Hurmatli kuzatuvchilarim, bugun menga Bintu Umardan yarim tayyor ovqatlar keldi. Kelinglar, sizlarga Bintu Umarni obzor qilib beraman. Qizlajonlar, Bintu Umar kitchenda shaxsan gulchehrapamni o'zlari, o'quvchilariga salatlardan tortib ovqatlargacha, hatto pol fabrika mahsulotlarini birma-bir o'rgatib boradilar. Ko'rib turganingizdek, siz yarim tayyor mahsulotlarini 3 oy mobaynida bemalol muzlatkichda saqlasangiz bo'ladi. Hozirda Bintu Umar kitchenda kuz fasli kelgani uchun o'quv kursiga 10% chegirma e'lon qilingan. Undan tashqari pol fabrika mahsulotlarini qanday tayyorlash hamda biznesni qanday boshlash sirlarini ham birma-bir o'rgatib borishadi. Ana, montajim ham tugadi. Voy oyjon, ovqat pishirdingizmi? A, o'zim pishirib beraman dedim-ku. Ha, siz reklamangizni kutib och qolib ketdingmi?
Ey blogger bo'lgan. Ay bolam, yura qatimiz. Buningni kusiga ochib qolib ketamiz. Ey pulursin-a, pulursin. Shu pulni? A? Ayo, shu narsa. Uyro zo'g'ori yop kirmanman-ku, ana konda. Baribir reklamam zo'r chiqdi. Svetoforda onga qayrilasan bolam. Xola, yo'llari vobshe raso. Ichkariga olib kirib tashladingiz-ku. Voy. Qanaqa ichkari bolam? Senga aytdim, men kadishma keldim. E, qo'shib beraman 1-2 so'm. Nech pul qo'shib berasiz, xola? 1-2 ming so'm beraman. Nima? Ha. 2 mingga nima beradi o'zi, xola? E, nima qilasan? E, qistir qotingni, ey o'l. Yaptin qursan, qayerga shoshasan? O'zi baqirmay, xola. Asabiylashasan deb qarab yo'l bermayotganini, ey o'g'il. Ey parasotda shunaqa. Apting qurug'i. Xola, 10 ming qo'shib berasiz. Ey qanaqa 10 ming, asabimga qo'ynamasan ham. Xola, 2 ming nima beradi o'zi 2 ming? Ey 10 ming bilan men Anjonga borib kelaman, xo'pmi? Hayda ko'p gapirmasdan. Hattan ham oldim sizni. Bo'ldi, ha, anita to'xta.
yani bilib olmaman rasa maza qo'yasizlar yana qo'ying yana do'stlar keyin har doim men innastraslar bilan gaplashganimdan keyin prikol qilganimdan keyin doim video olib olgandan keyin ularga aytaman chunki men ularning xarakteridan kelib chiqib hazil qilaman o'zim tarjimon bo'lib ishlaganman ularni bilaman xafa bo'lmaydi men har doim ularga aytaman men o'zbek blogerman men shunaqa qo'pol hazil qilaman ya'ni seni so'kmayman prosta qo'polroq hazil qilaman deb tushuntiraman ularga ular hech qachon noto'g'ri tushunmaydi narsani yo bo'ldi xop deb kulib ketishadi va meni kontentim bilasizlar shunaqa sal grubiroq hazil qilaman shuning uchun meni kontentimni hurmat qiladigan va hazillar qo'pol hazillarimni tushunadigan odamni kuzatadi так что mazza qilinglar o'rtoqlar prям mazza qilinglar bo'ldi xullas xivada sizlar ko'rdinglar istoriyalarimda o'shanda inostranstvaga video bo'lgandan keyin tushuntirdim mana shunaqa blogerman shunaqa hazillar qilaman to'g'ri tushungansam xop deb kulib manga et youtubingni manga et instagramingni deb man ko'pchiliklarni instagramimga youtubimga подписаться qildirib qo'ydimda ular juda yam to'g'ri qabul qiladi chunki ko'p ishlaganim uchun bilmayman ularni xarakterini bilaman hech ham xafa bo'lmay to'g'ri qabul qiladi ular dunyoqarashi keng и man xorazm odamlariga ishoninglar man tan berdim nimaga desanglar qaynona obrazida masalan yurman ko'chada o'zimdan 20 yosh katta 15 yosh katta deb hay bolam qoch o'tib turishayotgan tuding deb sansirlab tashlasam ham xop onajon deb chiq hazilimni shunaqa to'g'ri qabul qilyapti hazilimga man bilan hazillashib ketishyaptida bir yomon qarab man mazza qildim xorazm xalqi respekt shunaqa hazil tushunishar ekan mazza qildim realni xona ha nima qilyapsiz nima edi jim tur muncha bidilli yurasan erkaklarni oldida hingir qiladigan chekigi shunaqa ochilgan shu kamera hingirlagin san qiz borkan asabim buzmasansan borku yo bu er qidiryaptimi man tushunmayman erkak kishilarni oldida hingir qiladi san jiddiyroq turgin bolam xo'p bo'ladi ayol kishisanu san iffat bo'ladi san to'rtta etikni ichiga kirib olib hingiraverasan xo'p bo'ladi gapting qursin o'chirsan ham hozir ba'zilarda shu holat voy tomonlaringga buqa chiqqur shu ham endi ashulachideya sandan mani itim yaxshi akillaydiya tir yo'qol oyi ha mandat javoblari chiqibdi nima bo'pti kiribsanmi yo'q kirolmabman voy xudodan aylani qo'y hidi kelyaptimi oyi to'yga hidi kelyapti nima deb kelishganmiz san bilan ona qizim o'qishga kirolmasang erga beramiz a bo'ldi harakatingni qil buyog'i to'y alyo masti anu aytgan odamlaring kelaversin mana qara tag'in kuyov toparmanginami assalomu alaykum oyi bolam onasini emsan yana o'qishga kirolmanmanda voy sanammi saniki chatoq bo'ptida endi nima qilasan rossiyaga ketaman voy u yerda urush bo'lib yotibdi jon bolam qo'y bormagin endi turkiyaga ketaman oyi yashash kerakku qo'y shu turkiyaga ham bormagin yer qimillatdimi o'tdi yurolmaymanu darmayetga o'xshab bo'tdi o'zi 5 yildan beri kirolmayapman siz ham qizuv gapirasiz oyi nimasi nemisi boru hech bo'lmasa super kontraktga ham ilinmabsanmi pensiyamdan to'lardim Valeriya kam qatta edi xayrli kun hammaga yaxshimisizlar ko'ylagim qalay o'zim tikdim yarashibdimi yoshim 22-da ha qaynonam bilan yashaymiz tez kunda chiqib ketamiz biz ham katta o'zini birga yashaymiz ay maftunaxon ana mushuk izini mani uyimdan yo'qoting man mushuk nima sizni kelin qilganman xonmi nimaga oyijon voy butun ko'rpa to'shaklarimga chichibaribdi voy o'li yanami nima qarang siz manga do'stmisiz yo dushmanmisiz nu qo'l qarama qo'lingizdan telefon tushmaydi nima bular sizni tomosha qilib o'tiraveradimi bekorchimi bular boshqalarda yashayapmi bularni siz ish qolib ketyapti bular maraka topgin ish tush qilasizmisiz bor hamma ishingni qil prямой efirda o'tiravermasdan yo'l sassuvlar siz yana ichib o'tiribsizmi
keyin xotin birga temir xotin ko'ramiz. Qozog'istonlik ishlabdi. Yangi alomatxon. Alomatxoningiz bilan qo'shmazor bo'ling. Ichish tashlaysizmi yo'qmi? Yo'q. Yechmayman. Arodan voz kechdim deb qasam ichsangiz, keyin yechaman. Sandan voz kechsam kechaman, arodan voz kechmayman. Yech davay. Unda o'tiravering. Keldigimda kelmading, oshiqligimni bilmading, meni nazarga ilmading, bor-boraver men bormayman, bo'lgini menga yor demayman. Keldisang men kelmadim, oshiqligingni bilmadim, bilmay nazarga ilmadim, bor-bor dema men bormayman, boshqani men yor demayman. Boqsam juda kunuk ko'zing, ko'zingdan ham kunuk ko'zing. Hammadan ham go'zal o'zing. Bor-bor dema men bormayman, boshqani men yor demayman. Yetti bu kılmışın, şirin sözü yakşı işin, yüreğimde vız yakşın. Şimdi seni dinç koymayman, asılaman hiç koymayman. Şimdi seni dinç koymayman, geçinge geç koymayman. Koç korek ya? İçmeyman deb qasam ichgandingiz u. Yigit ham aytadi, ham qaytadi. Alomatxon, joningda. Assalomu alaykum o'rtoqlar. Men hozir bitta joyga keldim. Ko'rib turibsizlar, doktor Sevarani oldiga keldim. Ulardan ish protsessi ketyapti, shuncha sekin gapiryapman. Ungacha lokatsiyani tushuntirib o'taman. Bu yerda Beruniyda joylashgan, shunda Huvaydo to'xonasini orqasida katta qilib salonga yozib qo'yibdi. Center kosmetologiya Ruby. Hozir esa oldilariga kiramiz, o'zimcha ulardan intervyu olaman. Assalomu alaykum Sevarpa. Assalomu alaykum. Men sizni oldingizga shu o'spirin yoshdan to 70 yoshgacha bo'lgan ayol qizlarning bir dardi bilan keldim desam bo'ladi. Xo'p. Bilasiz, o'spirin yoshda har bir yigit qizga toshmala toshishi aniq. Va sizga ushbu yoshdagi yoshlar birinchi o'rinda nimada murojaat qilishadi? Birinchi muammo bu murojaatligida toshma bilan murojaat qilishadi. Bu periodda asosan qizlarimiz 11-10 yoshdan boshlanadi o'sha toshmani toshishi. Aniq bir javob ola olmaydi-da ko'p kosmetologlardan yoshlar. Ular nima qilish kerak shu toshmalardan xalos bo'lish uchun? Birinchi uchutda bu chiska tozalanishi kerak. Tegida qancha yig'ib yotsa, shu bilan toshmaga o'tib ketadi. Bu birinchi faktor. Ikkinchi faktor bu genetikiy predrasположenность o'sha organizmni. Uchinchisi va bu естественный holat bu yeb ichish, to есть to'g'ri ovqatlanishdan katta zavist qiladi. Demak, shularga amal qilsanglar, sizlar yoshlar toshmalardan xalos bo'lasizlar. Xo'p, men bitta savol beraman yana sizga. Asosan bilasiz, tug'ruqdan keyin ayollarga ajin va toshma dog'lar tushishi boshlaydi. Ularning eng katta muammosi. Ular nima deb murojaat qilishadi va ularga siz nima yordam bera olasiz? Sezonni o'zi ko'p qizlar, ayollarimiz biladi, bu bahor kelishidan oldin qorayishni boshlaydi o'sha bor dog'lar. Shuni oldan meza preparatlar bor, specialni o'sha urvin melaninni normada ushlab turadigan. Ana shu preparatlarni qilinsa, mana shu kelayotgan bahor yozi dog'larni qoraymasligiga va dog'larni doiralari kattalashmasligini oldini olishgan bo'lishadi. Bitta savol berib o'tib ketay. Ko'p kosmetologlar botokslarni nooriginalini ishlatadi. Bormi shunaqa nooriginallar? Bor. Bo'ladi unaqa preparat. Endi bu yog'i endi yoki o'ziga halolligiga bog'liq ekanda. Shunaqa. Tushunarli. Xo'p, keyingi savol, qarang.
Endi bu yoqqa keling 50 yoshdagi 50 yoshdan oshgan ayollar. 60, 70 yoshdagi ayollar ham hozir murojaat qilyapti. Ular nima bilan? Ajinlar bilan murojaat qiladi. Ajin bilan yuzi dryablash deyiladi. O'sha kollageni yaxshi vyrubitka bo'lmaganidan yuz osilishi shu narsa bilan ko'p murojaat qilishadi. Bu endi kurs katta lecheniyaga kiriladi, chunki bitta boshlansa yaxshilab meza preparatlar bor. Har xil, million xil immuno yosh 50 plus, 60 plus preparatlarimiz bor. Shu preparatlar bilan to'g'ri kurs lecheniya olinsa, zo'r natijaga erishsa bo'ladi. Lekin Sevara opa, men ba'zi ayollarda ko'raman, nimaga yuzi qotib qolgan? Botulotoksin bu mimicheskiy mashinalarga ishlanadigan preparat hisoblanadi. Bu problema bilan juda ko'p ayollarimiz murojaat qilishadi. Botta to'g'ri dozirovka va to'g'ri. Lekin do'stimiz Xonzoda do'stiva bugun YouTube kanalida 100 mingta bo'lgani uchun kumush knopka keldi. Reaksiyani qaranglar, demaydi bu qizlar. Voy, rosta. Voy. Ko'raylik, sindiramiz. Tarsetsin o kadar. Hani açayım içeceğim. Ne meyke? Ooo. Ooo. Tabriklerimiz. Ooo. Hanzada dostum. Bu şey bu. Şuna ver. Şuna kabul edin. Bu zileden gitmeyle. Rahman. Esaslar. Burası da kumuştan mı? Şuna görüşürüz. Burmaya kadar ben bunu eritip durup kumuşu yasatıp taşısam olmayayım. Javob chalinmas. Shular ish keladilar. Zo'r ekan-a? Da, ketdim. Xullas, malades. Shunda davom. Tars-tars. Subscribers. Ayo. Rahmat. Voy, assalomu alaykum xolajon. Yaxshimisiz? Manzir bu birinchiman. Bunda ishini ochganingizda masraz. Ha, deb kulaman-de. Keyin assalomu alaykum xolajon, yaxshimisiz? Deganingizdan keyin men o'sha gapni ko'taman. Birinchi masraz gapirib boraman-de. Hozir cho'zilib ketmasin, vay, 3 minut bo'lib ketish kerak emas menga. Qisqalonda, qisqalonda. Hanzoda, men bitta ishimni ko'rmayapman. Ko'rsa yo'qmi? Yo'q. Hanzoda, bu yerda ham qadrda borsan? Anaqa ishlayveraman o'zim bo'ldi, tushundim. Bu yerda ham borsan qadrda. Tushundim. Bittichkimda o'ynab olmaysizmi? Yozadi sizga. Hanzoda opa. Mana shunda turaveradi. Ha, sizlar buni olishi o'zi yozaveradimi? Mana mana mikrofon ochdi. Qachon bular ishda yozish kerak? Bosganda motor berganda yoziladi. Yozvatdi ikkalasi ham. Ты моложе выглядишь. Набор уже кем был ойнаганымга шунака башка тасар болады. Хаятты көргенде уже. Хаятты башка, ролда башка. Чадан затрамыз. Али, халаджан. Абу тури. Рахмат, Манзура хан, рахмат. Вай, сиз ажрашкансыз, узур анам. Собиқ қайнанаңыз, ана Молуда хан, илтимос. Кимге? Stop beri. Endi shu joyda mushuk kerak bizga. Nigina mushuk olib kel, iltimos. Hozir tayyormiz. Kel. Bo'ldi, bo'ldi. Kel. Bor? Bor. Hey, hey, kitob kes, kes, bo'ldingmi, kes. Olib, olib, biz kesib olaman, ha, shu yerda. Voy, man, asam. Uje bitikda qadar o'turadi, gapsiladi, gaplaydi, gaplashib o'tiraveramiz. Men gapiraveraman, bilmaysan siz, ha. Ha, deb eshitib o'tiraverasiz-da, tezlashtiraveraman kadrni. Gapirib tashlayman nima bo'lsa ham. Eshitib. Voy, endi shu desangiz Manzura xon, men o'la erib ketganman-da, kegan. Ke erib qiyonat qaradan bo'lganda. Men ustimga xotin olavergan, bir tomonda erga tegmay to'g'ri ham qilasiz, bilasizmi? Bunday o'ylab qaraganda siz to'g'ri qilasiz erga tegmay. Mana mushularingiz bilan yashavering. O'zi bu odamlar mehribon bo'ladi mushular, bilasizmi? Qachon qildim, ey? Choyda quyib yuboring, og'zim qurib ketdi. Voy. Bu ketishim kerak edi. Uzr opajon, men to'g'ri kech qavonman, ketishim kerak edi. Как будто chur chiqib ket deganday menga aytasiz-da, tipa tavo. Men hozir ikkita gap gapirmasam bo'lasiz gapimni. Uzr xolajon, to'yga kech qavonman, ketishim kerak edi. Hoy, bemalol kiyinib chiqib o'ring. Men kutib turaman. Ha. Bir, ikki, uch. Mana qilib, gap xarakterim chato deyman Zuraxon. O'zim bilmagan holatda qovun tushirib qo'yaman. Ati qilmayman lekin. Xolajon, uzr, men to'yga ketishim kerak edi. Ha, voy, bemala kiyinib chiqoring. Men shu yerda kutib turaman sizni. Asallarim tuzumisizlar? Eshitdinglarmi? Ana Instagramdan qo'q pitichka boru. Voy, oting qurg'ur nima edi? Ay, nima edi kelin? Galichka. Ha, Galichka. O'shani ehson qilishvatgan ekan. Yo, menga bitta narsa qizuvdi. Mana katta abslar ham qimmatga olgan o'sha Galichkani. Endi palon pulga kuyib qoldim ular. Lekin yomon alam qilsa kerak. Alam qiladi.
از گینه سبر قد ترشکنده من ایخسانم قلشار کن آوال شرده سو تکنگه لیکن جایخش ایش باشداشفت برای کتاب کرله قانچه آدم خورسن باوده پتیچکه آلب چم لگدر آرزو بگنده شو پتیچکه ایلمز ارداغدگی بلوگرله جاقتم دعا قلش باده اینستاگرام منم دعا قلدم یوریدم Lekin xayrli ish boshlashibdi, baraka topsin. G'amma narsa pul bilan o'lchanmaydi-yu, to'g'rimi? Hay, nima deysizlar? Shu menga ham ehson qivoringlar desammikina? Yo'q, shartmasmi? Mayli. Ha, endi galichkachilarni bunda atmetka qilib, kommentda tabriklab yuboringlar. Tabriklaymiz. Qullu bo'lsin. Manzura Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi misiz? Siz shu yerda yashaysizmi? Ha, kechagina ko'chib keldim. Mayli, chiqinglar. Oyjon. Ha? Anu. Ha, kelin tinchlikmi? It pit quladimi? Yo'q, anu, Manzura. Ha, Manzura xolangizmi? Yo'q, qo'shiqchi Manzura. Ha, o'lib qoptimi? Yo'q, bizga qo'shni bo'lib qochib ketdi. Voy, nima ekandim mana? A, ko'chib kelsa ko'chib kelar. Nima meni Manzuradan boshqa tashvishim yo'qmi? Tavba qildim, nima ekandim men? Ey, boring ko'p gapirmasdan undan ko'ra ovqatingizni qiling. Voy, tavba qildim. Kelapti. Bugun Manzura, ertaga Rayhon, endiga Shahzoda. Hammanga esa Munis Rizayeva ko'chib kelsin, ha? Ya rostdan ko'chib keldimi kana? Jinini yoqib chiqib kelsanmi? Ko'ringchi, qarimikin yo'q, yoshim.